Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi ma'ruzamizning mavzusi travmatizm va uning tasnifi haqida gaplashamiz. Men travmatologiya ortopediya kafedrasining assistenti, o'quv ishlari bo'yicha mas'ul Jo'rayev Ulug'on Ulamovich bo'laman. Demak, travmatizm turlari: vujudga kelish shartlariga ko'ra ishlab chiqarish va noishlab chiqarish turlariga bo'linadi. Demak, ishlab chiqarish sanoat va qishloq xo'jaligi, noishlab chiqarish esa transport, ko'cha, bolalar, maishiy va sport bo'lishi mumkin. Mexanik shikastlanish turlari: yopiq, teri va shilliq pardalarga zarar yetkazilmaydi. Ochiq, teri va shilliq pardalarining shikastlanishi bilan kechadi. Murakkab, sepsis, titanoz, osteomielit va hokazolar. Asoratsiz, oddiy istirodial sinish va kuyish, o'tkir surunkali kechuvchi, surunkali kiruvchi kirmaydigan, ya'ni sirroz teriga zarar bermasdan kechadigan. Travmatik shok bu nima? Travmatik shok bu tananing asab tizimining shikastlanishidan kelib chiqqan ortiqcha stimulyatsiyaga umumiy reaksiyasi hisoblanadi. Barcha travmatik jarohatlarning 3%ida uchraydi. Har 4-chi qurbon shokdan vafot etishi mumkin. Travmatik shokning darajalari: 1-darajada rangparlik, nafas olish tezligi 25 tagacha, taxikardiya, ya'ni yurakning tezlashishi 100 tagacha, qon bosimi 90 ga 60 gacha pasayishi kuzatiladi. 2-darajada o'tkir rangparlik, yopishqoq ter, litargiya, tez-tez yuzaki nafas olish, daqiqasiga taxminan 30 tagacha, qon bosimi 80 mmgacha tushadi. Tana harorati pasayadi. 3-darajada terining sianozi, og'ir litargiya, savollarga zo'rg'a javob bera oladi, sayoz, tez-tez nafas oladi, taxikardiya, minutiga 120-130 ta, qon bosimi 60 ga 30 gacha pasayadi. 4-darajasida o'ta og'irlikdagi holat, ong va reflekslarning yo'qligi, ipga o'xshash puls, noyob sayoz nafas olish, qon bosimi 60 mmdan past bo'lishi bilan xarakterlanadi. Travmatik shokdan profilaktika qilish. Demak, 1-o'rinda og'riqsizlantirish va immobilizatsiya. Davolash: anesteziya, infuzion terapiya, gemodinamik qon o'rnini bosuvchi moddalardan boshlang, so'ngra oqsil preparatlarini quyish, steroid gormonlarini kiritish, masalan prednizolon, nafas olish apparatigacha gipoksiya bilan kurashing, metabolik asitozga qarshi kurashing, jarohat kontuziya deb nomlanib, yumshoq to'qimalarning yaxlitligi buzilmasdan yopiq mexanik shikastlanish. Simptomlari: og'riq, faol va passiv harakatlarning cheklanishi, yumshoq to'qimalarning qon ketishi yoki gematoma. Davolash: ko'kargan sovuqdan so'ng darhol 3 kundan keyin issiqlik va fizioterapiya muolajalarini o'tkazamiz. Cho'zish, distorsiya. Sababi: bog'lamdagi o'tkir kuchli harakat. Alomatlar: og'riq, shish bo'lishi, shish og'riyotgan faol va passiv harakatlar bilan og'riqdir. Davolash: bosimni bandaj qo'yish, immobilizatsiya, issiqlik hamda dam olish kiradi.
Boşluk, ruptura deb atalib, kumicha mushaklar va tendonlar hisoblanadi. Simptomlari: yorilish paytida kuchli og'riq, gematoma, paypaslanadigan to'qimalarning nuqsoni, disfunksiya. Davolash: mushak yoki tendon yoki ligamentni tiklash, immobilizatsiya. Shifoxona topgandan keyin fizioterapiyalar qilish maqsadga muvofiqdir. Klinikasi: 1-3 kunlarda travmatik toksikoz, cho'zilish sindromi. Demak, cho'zilish sindromi deb atalib, vaziyat yumshoq to'qimalarning uzoq vaqt ezilishidan kelib chiqadi. Maydalash vaqti 4-8 soat. Sabablari: blokirovkalar yoki pozitsion siqilish. To'qimalarning siqilishi to'xtatilgandan keyin paydo bo'ladi. Davolash: anesteziya, shokka qarshi kurash, poliglikin, oqsillar, detoksifikatsiya, majburiy diurez, antibiotik terapiya, novokain eritmasi bilan oyoq va qo'llar blokadasi, muz to'plamlarini oyoq va qo'llarga qo'yish, keyinchalik gemofiltratsiya, gemodializ, nekrotomiya va bog'lash manipulyatsiyalari o'tkaziladi. Boshdagi jarohatlar: boshning yorilishi, yoriqlar miyaning chayqalishi bilan birga bo'lishi mumkin. Bosh suyagi asosining sinishi bilan burun yoki quloqdan likvariya bo'lishi mumkin. Oqibatda sohadagi qon ketish ko'zoynak belgisidir. Klinikasi: miya chayqalishining klinikasi. Xotira yo'qotish, retrograd amneziya, ko'ngil aynishi, qusish, bosh og'rishi, tinnitus, bosh aylanishi. Faqat simptomlar yo'q. Davolash: yotoqda dam olish 10 kungacha. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' va salomat bo'lingizlar.